Dasturimiz davom etadi. Chirchiq davlat pedagogika universitetida axborotlashgan jamiyatdan raqamlashgan jamiyat sari ta'limdagi transformatsiyalar mavzusidagi anjuman bo'lib o'tdi. Tadbirda professor, o'qituvchilar, talabalar va ilmiy xodimlar ishtirok etdi. Raqamli texnologiyalar bugungi kunda hayotimizning ajralmas qismiga aylangan. Ular nafaqat kundalik ish jarayonlarini soddalashtiradi, balki ta'lim sifatini oshirishga ham xizmat qiladi. Masalan, onlayn platformalar orqali talabalar istalgan vaqtda bilim olish imkoniyatiga ega. Tadbirda ham ana shu masalalarga alohida urg'u berildi. Konferensiyamizdan asosiy maqsadimiz Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan, ya'ni ta'lim tizimiga raqamlashtirishni joriy etish yoki bo'lmasam sun'iy intellektni joriy etish masalalari bo'yicha belgilangan bir qator vazifalarni bu yerda olimlarimiz bilan tahlil qilish va shu bilan birgalikda ta'lim tizimini yanada mukammallashtirish, u yerdagi olib borayotgan islohotlarni hammasini ta'lim tizimiga joriy etish bo'yicha asosiy g'oyalar va ulardagi mazmun mohiyatni ochib berishdan iborat. Anjumanda professor, o'qituvchilar raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha o'z tajribalari bilan bo'lishdi. Bu jarayonlar esa talabalar va pedagoglar o'rtasida kommunikatsiyani kuchaytirib, interaktivlikni oshirishga xizmat qiladi. Tadbir davomida yutuq mutaxassislarni tayyorlash kasbiy madaniyatning muhim o'rni degan mavzuda ma'ruza qildim. Albatta, kasbiy madaniyati yuksak bo'lishi bu davr talabi. Mutaxassis kasbiy madaniyati yuksak bo'lishi, axloqli, odobli bo'lishi, uni halol faoliyat yuritishi o'sha jamiyatdagi mustahkam o'rinni ta'minlab beradi. Shuningdek, tadbir davomida ishtirokchilar savol-javoblar orqali fikr almashdilar.